Tövəndəki dramlaşdırılğan hekayə bu ssenariydəki baş personajның həqiqi beşidən ötküzgən sərgüzəştisidir. Onun rastlıqı nopuzluq mütəxəssislər tərəfindən təkşürülüb, cəzmləşdirilgan. Hayatlık xuddi bir səfərə oxşaydı. Mənzilga yetiş üçün bəzida qaqas çöl cəzirələrdən ötüşkə doğru gəlsə, yana bəzida gözəl tağ daryolarni sayl qilib boramiz. Tövəndikilar bolsa, mening mana bu hayot səfərimdə yuz bergan haqiqiy sərgüzəştlərimdir. Mening ismim Dini. Mən özüm artist emas, lekin bu filmdagi Dini özüm bo'laman. Keyin tövəndə mening mana bu hayot səfərimga nazar salğaysız. Bir qatim men Jakarta shahridan Yokartaga mangdigan tez poyezdda Komandrovga ketib boratdim. Poyezd tuyuqsiz to'xtab qoldi. Kechiring efendim, poyezd bu yerda nimaga to'xtadi? Bilmedim xanım. Poyezddan birer çatak çıqqan bo'lsa kerak. Qachon yasab bo'lasizlar? Kechiring xanım. Poyezd boshlig'idan so'rab kelay. Qaytib kelsiz deyman efendim. Qaramamdigan bu peshgalchilikni. Biz bu yerda butun kun to'xtab qolganda qilamiz. Men kesib ayta olaymanki, havo tangshish yil to'xtaydi. Mana havo elitilla isig'ildi. Siz nimaga qarayapsiz? Qarg'an ular bizni sirtqa chiqarmaydigan o'xshaydi, shundaqmi? To'g'ri. Nima? Nimani deysiz? Bu men tug'ilib o'sgan joy. Ha, undaqda bu yerni siz bildikansiz-da. Ha, bu Gongbong. Gongbong? Asta singlim Yokartada oldimga chiqmoqchi edi. U yerga biz qachonroq yetib borarmiz? Bayotdan poyezd xodim tex kelmaydi-ku. Keluarga Tejo Kurniawan. Ibu Tejo Kurniawan. Saya Ibu Tejo Kurniawan. Pak Tejo mengalami serangan jantung.
serangan jantung. Bagaimana mungkin, Dok? Memang dalam laporan UGD yang disampaikan kepada kami, Hammamiz ongtang qoldik. Pak Tejo mengalami diare. Dadamning salomatligi burundilla yaxshi edi. Kami lakukan pemeriksaan secara Shu kuni ichi surib, orqadan yondirdi. kami mendapati indikasi Doktorxonaga opirib uzun o'tmay, yurak sanjig'i qo'zg'alibdi. Shunday qilib, u tuyuqsiz olamdan o'tdi. sampaikan kepada Ibu. Dadamning o'limi menga haqiqatan ig'ir zarba bo'ldi. Memiliki apa yang kami bisa sudah kami lakukan untuk menolong Pak Tejo. Namun Pak Tejo sudah tiada. Tak mungkin. Tak mungkin Mas Tejo meninggal. Tidak mungkin. Apa yang terjadi dengan Bayu? Kami turut berduka cita, Bu. Mohon maaf. Aku tidak bisa menerima keadaan. Apa yang harus kulakukan? Mbak, ada yang harus kubicarakan pada Mbak. Aslida dadamning opamning singlisi Sundar bilan munosabati bor ekan. Dadam qazo topganda Sundarining homildor bo'lganligiga 8 oy bo'ldi. Buni az deb, ana shu chaqda opamni ig'royoq edi. Men nima qilishimni bilolmayli qolgan edim. Men burundan dadamni nihoyat cho'q bilardim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lekin shu ishdan keyin mening uningga bo'lgan ko'z qarashim butunlay o'zgarib ketdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Beshimizga qandoq kunlar kelar deb nihoyat ansiraydim. Bapak-bapak, ibu-ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shu yili men 12 yoshda bo'lib, 5 bolaning cho'ngi edim. Opam yana ig'royoq edi. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, Opamning xizmati yo'q. Turmushimizni qandoq olamiz? saya mohon dan saya harap kepada bapak-bapak dan ibu-ibu untuk memaafkan dia. Saya yang akan bertanggung jawab. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hammadan bak qiynalgani kichik opam Sundari bo'ldi. Lekin ana shu vaqtda men hargiz undaq o'ylamaydim. U dadamdan homildor bo'lib qolganligi uchun shunda xo'rliqlarni tatdiki, oxiri chidayolmay yurtni tashlab ketib qoldi. Meski begitu, aku sudah menasihati Wulandari. Terus gimana Mbak Yu? Sebenarnya aku katakan bahwa aborsi akan menjadi salah satu jalan untuk mengatasi semua permasalahannya. Kita kan harus berpikir secara realistis, toh? Udah dengar belum Mbak Yu? Apa? Mas Tejo itu loh, punya garwo simpenan. Istri simpenan? Iya. Yang di Kota Kembang, penjahit itu loh. Dari mana sampean tahu? Atin Sanjaya, sepupunya yang kemarin datang ke sini. Sepupu yang mana, Mbak Yang Yu? itu loh yang sempat nikah sama supir taksi. Sebentar. Ya, aku dengar ya bisnis peternakan ayam tarung Masku itu laku dijual dengan harga bagus. Iya kan? Tentu saja istrinya punya uang banyak tuh. Belum lagi soal studio fotonya itu. Itu. Kok nggak pernah tahu? Tejo Masmu itu taunya juga juru foto ulung toh. Mbak, Masku itu Tejo itu banyak kaliannya, banyak nih. Banyak. Terutama soal wanita kan? Siapa
yang nggak kenal sama Tejo Kurniawan? Wah, di setiap tempat dia bisa menaklukkan wanita itu. Ya, kita lihat saja nanti bagaimana nasib keluarga itu. Tapi yang saya paling sedihkan adalah Sundari. Bagaimana dengan nasib Sundari, iya kan? Aku tahu itu. Paling juga nanti dia datang ke rumahmu, mengetuk pintu dan minta pertolonganmu. Habis kepada siapa lagi dia mau minta pertolongan? Masa sama aku kan ya nggak mungkin. Iya. Saya pikir juga begitu. Dia pasti akan datang ke rumahku. Tapi kalau dia ketemu dengan istriku, aku tidak bisa berbuat apa-apa. Salahnya kalau si Sundari itu sedang Bizga yordam beramikin deb umid etgan tuqqanlarimizning og'zidan bundaq rahimsizlik chiqa deb o'ylamabdi ekanman. Xudodan boshqa hech kim bizni qutqiza olmaydi. Bu vaqtda siz faqat kichik bir bola-ku, shundaqmi? Shuningdan keyin men u dalaga qaytib bormadim. Dadamning sug'urta pulini olgandan keyin biz Samaranga ko'chib ketdik. Turmushimizni qamdash uchun opam kichik do'kondan birini ochdi. Lekin turmushimiz yanada nachar edi. Amalsiz opam ikki singlim, bir inimni qahning beqilishiga berib berdi. Assalomualaikum. Kichik opam Sundarining holini biznikidan nachar deb angladi. U o'g'lini yangigandan keyin Sugaxorju shahriga berib, momam bilan birga yashapti. Ana shunday qilib 2 yil o'tib ketdi. Bu 2 yil haqiqatan qiyin o'tdi. Pergi kalian, pergi. Jangan ganggu anakku. Pergi kalian. Kenapa kalian diam saja? Itu kan anak-anak kalian. Jadi begitu cara kalian mendidik dan membesarkan anak-anak kalian. Anak kalian yang haram, bukan anakku. Hei, nggak ada yang nyuruh kamu bawa masalahmu ke sini, tahu? Maksudmu, kamu mau mendidik kami? Bagaimana kami harus mendidik anak-anak kami? Hah? Lalu siapa yang mendidik kamu supaya kamu tidur dengan setiap laki-laki yang kamu temui? Paling tidak, aku menunggu sampai menikah untuk punya anak. Nggak seperti kamu. Nggak jelas siapa bapak anakmu. Siapa bapak anakmu? Shuning bilan nega berishini bilolmagan kichik opam o'g'lini elib qishimizga kelibdi. Mening noroziligimga baxmay, opam singlisiga ich og'ritib, ularni uyimizda elib qoldi. Lekin u vaqtda o'zimizning qiyinchiliklarimiz yetib boshadi. Nanti aku tolong ambilin jemuran ya, Nar. Pergi sana. Ngapain di sini? Bilang pergi. Kamu tahu enggak? Aku tuh benci sama kamu. Di sini lagi, Nar.
khawatir. Kan ada Dini yang jaga. Buku diari siapa itu? Apa hak bule baca buku diari orang? Bos ini nggak? Bos ini! Men kichik opamning kundalik xotiramni o'qiyotganligini ko'rib, toqat qilg'uchiligim qolmadi. Men uni undaq qila deb o'ylamabdi ekanman. Men ularning yomon taraflarini xotiramga oz yozmagan edim. Ularning hammasi rost edi. Oz deganda men uchun aytganda rost edi. Men opamga bu uyda yo men turay, yo ular tursin dedim. Aslida kichik opam Sundari bilan o'g'lining bizdan ayrilib ketishidan xo'sh bo'lsam bo'ladi. Lekin ular ketgandan keyin ularga bo'lgan o'shmanligim opamga o'tdi. Ana shu vaqtda men opamning qaytadan bir ziyatlik bo'lmoqchi bo'lganligini bilib qoldim. U bu ishni tuqqanlarning hech qaysisiga maslahat solmayla bekitgan edi. Ana shu vaqtdan boshlab men nurg'un savollar ustida o'ylanadigan bo'ldim. 5 vaqt namoz o'qishning foydasi nima? Maktabda aldamchilik qilmaslikning-chi? O'zimni gunohdan neri pok tutganlikning ahamiyati nima? Baribir opamni kechirmaganligim uchun jannatga kira olmaydigan tursam. Bularni o'ylagan seri ichimdan bir xil ochiq ko'tarildi. Oxiri dinga ishonsammi, ishonmasammi natijasi o'xshashgan-ku degan xulosaga keldim. Shuningdan tortib, qoida usullar bilan chatag'im bo'lmaydigan bo'ldi. Erkin yashashni orzu qildim. Nima qilgim kelsa, shuni qilishni tarqaldi. Hech qanday narsa, hatto dinmi mening yo'limni to'solmaydi-ku deb o'yladim. Shunda qilib, qoida tuzumlarning barini buzishga boshladim. U vaqtda men to'liq o'tirning 1-yilligida o'qiyotgandim. Qilaman deganning hammani qilib baqdim. Lekin oxir kelganda men o'ylab boqmagan ishlar yuz berishga boshladi. Bir kuni maktabda bir do'stimning bo'yidan ajrab ketib, qon ichida yotganligini ko'rib qoldim. Yana bir kuni bo'lsa, bir savoqdashim o'g'irlik qilganligi uchun tutilib ketdi. Bu ishlar yuz bergandan keyin men o'z-o'zimdan bu haqiqatan men orzu qilgan hayotmi deb so'rashga boshladim. Diniy shariatning qoida usullari bilan hayot kechirish menga xushallik elib kelmadi. Lekin yukansiz otdek erkin yashashmi men orzu qilgan hayot emas edi. Uzun o'tmay Ramazon yetib keldi. Men yana burungi e'tiqodim tepib oldim. Vaqt chiqarib, diniy kitoblarni o'qib, namoz o'tishga kirishdim. Qur'on o'qib, ich-ichimdan Allohga talpindim. Butun qalbimdan ko'nglimga oromlik izlaydim. Qadr kechasi qilinadigan duoga hozirlik ko'rdim. Bu kechada Xudodan nurg'un ishlarni tilashni ko'nglimga buydim. Chunki menda qadr kechasi Xudo nimani tilsam, cho'qim shuni ijobat qilib berdi-ku degan qat'iy ishonch bor edi. Allahu akbar. Allahu akbar. Shu kecha o'rgangan oyatlarim bilan namoz o'qidim. Assalomualaikum warahmatulloh. Assalomualaikum warahmatulloh. Lekin tuyuqsiz ko'nglim ezildi. Ich-ichimdan urib, Xudoga nola qilib yig'ladim.
Dari hati saya yang paling dalam, saya ingin menyenangkan kau lebih dari apapun. Tunjukkanlah saya jalan, maka saya akan mengikuti engkau manapun kau pimpin. Tapi jika engkau tidak menunjukkan jalan mana yang harus saya tempuh malam ini juga, jangan salahkan saya. Jangan salahkan saya, karena saya memilih jalan saya sendiri. Namun, jika engkau menunjukkan siapa dirimu dan apa yang kau inginkan dari diri saya, maka saya akan mengikutimu kemanapun kau membawa saya. Дәл әнә шу пәйтте күз алдымда yo'p-yo'ruq bir nur paydo bo'ldi. U bir odam siyaqida bo'lib, ustiga bir oq to'n kiyib olgan edi. Garchi men uning husnini aniq ko'rolmagan bo'lsam-mu, lekin uning huzuridan ajoyib bir xil oromlikni his qildim. Ondan tuyuqsizlik qandoq bo'ldi, uning hozirda Iso ekanligini tunib qoldim. U menga "Dini, menga ergashgin" dedi. Dini, ikutlah aku. Hang-tangla qoldim. Ey Rabbim, men degan bir musulmon tursam, men qandoq siqsam ergashay? Sen degan xristianlarning xudosi, kofirlarning xudosi tursam. Lekin men uning yanala uningga ergashishimni kutib turganligini ko'rdim. Ko'zlarimdan yosh yomg'irdak to'kilishga boshladi. Ey Rabbim, agar bu haqiqat yo'li bo'lsa, men senga ergashishni xohlayman. Shu hamon men azaldan his qilib baxmagan ko'ngil oromligini his qildim. Men uning husnidan xursandlik jilvalarini ko'rdim. U menga kulimsirab qaradi-da, asta-asta yiroqlab ketdi. Men bu gaplarni qilib, ko'nglingizni ranjitib qo'ymagandimmi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, u ishlar sizga xilala ta'sir qilgandek qiladi. Ana shu kundan boshlab mening hayotim mutlaq o'zgardi. Hozirgi men burunqiga faqat o'xshamayman. Bildim. Keyin yana nima ishlar yuz berdi? Bu ishdan keyin Iso Masihga e'tiqod qilganlarni izladim. Bizning yezda bunday kishilar yo'q edi. Lekin qo'shni yezida bir e'tiqodchi oilalar bor deb uqib, ularni izlab bordim. Ulardan Injilni so'raganimda, boshda ular sal ansiragandek qildi. Lekin oxirida ular menga bir Injilni berdi. Shu vaqtdan boshlab men Injilni o'qishga boshladim. Men bularni opamdan yoshirgan bo'lsam-mu, lekin u hammani alla-biralla bilib bo'pti. Shundaq. Onalar doim shundaq sezgir bo'ladi. Keyin u qandoq qildi? U mening asli e'tiqodimga yenishimni o'tinib yig'ladi. O'zini onalik burchini ado qila olmadim deb ayblabmi ko'rdi. Hatto meni o'zining yotliq bo'lishiga xafa bo'lib o'ch ilishga urinayotdi deb o'ylab qoldi. Uyingizdagi boshqalar-chi? Terkutuk kamu! Kamu sudah bukan anggota keluarga ini lagi. Arif, jangan terlalu kasar. Dia masih perlu waktu untuk memikirkan kembali. Tapi dia sudah diberikan cukup banyak waktu untuk memikirkan ini kembali. Cukup! Cukup! Aku telah berjanji kepada Tuhan, jikalau Ia telah menunjukkan jalan itu kepadaku, aku akan menurutinya. Aku tidak bermaksud untuk melukai siapapun di ruangan ini. Tapi aku telah membuat keputusan. Duh, Dini. Ibu dan ayahmu juga sudah membuat keputusan. Sebagai orang Islam yang sekaligus orang Jawa, mempunyai tanggung jawab dan kewajiban yang sangat berat, yaitu membesarkan dan mendidik anak-anaknya. Kewajiban anak-anak adalah menghormati, tunduk, dan taat kepada orang tuanya.
jika kamu masih tetap saja senantiasa memilih jalan hidupmu sendiri dalam soal agama, maka kamu juga harus bertanggung jawab untuk hidupmu sendiri. Kamu tahu apa artinya itu? Kamu harus mencari uang sendiri untuk segala sesuatu. Makan, sekolah, tempat tinggal, semuanya. Semuanya. Duk, Dini, maksud pamanmu itu berarti kamu sudah tidak lagi mempunyai hak untuk meminta segala sesuatu pada orang tuamu. Mengerti? Nah, sekarang ambil barang-barangmu dan pergi. Cepat! Aduh, sini. Hayritimning näden kelgenligini bilmeyli kaldım. Men öýden çıkıp Sola şehriga ketdim. O vaqtda men ämdila 16 yaşa kirgen edim. Sola şehrida men öýden birini ijaraga aldım. Şunda qilib bir muallim boluş üçün oquşumni davamlaştırdım. Samarandagi vaqtimda o'qishimning 1-yilligini tugatganligim uchun maktab ilmiy bo'limi meni maktab almashgan o'quvchilar qatorida osonla qabul qildi. Darsdan sirtqi vaqtda qo'shimcha xizmat ishlab turmushimni qamdadim. Agar qiyinchilik yo'liqsam, momamdan yordam so'rsam bo'ldi-ku deb o'ylaydim. Shunda qilib Solada 3 yil turdim. Men uydagilarni ko'rish uchun pat-pat qaytib turdim. Maktab bitirgandan keyin yurtimdan ish topdim. Men qaytgandan keyin dastlabda turmushda ozroq qiynalgan bo'lsam-mu, oxiri hamma ishlar joy-joyiga tushdi. Yaxshi bo'pti. Hamma ishlar o'tib ketadi. Balkim tuqqanlaringiz uchun sizni kechirim qilish bakmi qiyin bo'lgan bo'lsa kerak. Yo'q-ay, amaliyotda ularni kechirim qilish hammadan bak menga tas keldi. Men xristianlarni cho'qim boshqalarni kechirim qila oladi deb o'ylayman. To'g'ri dedingiz. Kechirim qilmasak bo'lmaydi. Biroq ba'zida menimizda qabul qilganlarni qalbimizda qabul qilish oson emas. Nggak usah repot-repot, Mbak. Kamu kelihatannya capek sekali. Ya, saya nggak capek, cuma khawatir. Mbak, aku pikir kalau kami pindah kemari, Bambang akan berubah. Kalau sekarang coba Mbak lihat, kerjanya cuma duduk melamun di kamarnya atau cuma jalan-jalan saja. Itu tidak baik loh buat anak muda seperti dia. Bambang itu perlu kerjaan. Iya, aku ngerti, Mbak. Tapi mau bagaimana lagi? Bambang cuma lulusan SMP. Nggak bisa dagang, nggak bisa apa-apa. Aku yakin keadaan akan menjadi lebih baik. Ini ada sedikit makanan untuk dibawa pulang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, aku Dini. Mbak Dini? Iya, aku Dini. Ibumu ada di rumah? Ada. Bu, Mbak Dini datang.
silakan duduk. Din, mau minum apa, Din? Nggak usah repot-repot, Bule. Beberapa hari lalu, saya dengar pembicaraan Bule sama Ibu. Saya nggak tahan. Maafkan saya. Perlakuan saya selama ini begitu buruk pada kalian. Maafkan saya. Sudahlah, Din. Saya begitu malu. Aku mohon maafkan aku. Atas semua hal yang buruk yang pernah aku lakukan pada kalian. Aku mohon maafkan aku. Aku menyesal. Sudahlah, Din. Bule sudah memaafkan. Kichik opamning o'g'li men bilan birga Jakarta shahriga qaytib keldi. Keyin uning bozorda ovqat qilish uchun ozroq dasmi silib berdim. 3 oydan keyin uning savdolari yurishib, iqtisod jihatdan menga tayanmaydigan bo'ldi. U hozir nerede? Jakartada. Turmushi nihoyat yaxshi ketyotidi. Ben ishning yaxshi oxirlashganligini anglaganda doim ta'sirlanib yig'lab ketaman. Lekin bu ishning oxiri tugagani yo'q. Undaqda oxir nima bo'ldi? Yaxshi ish bo'ldimi yoki mening o'ylaganimdan ko'p yaxshi. Lekin men kechirim qilmasam bo'lmaydigan yana bir kishi bor edi. Heliqi sizni bir qacha salgan tag'ingiz shundaqmi? Agar men shu vaqtda sizning yeriningizda bo'lgan bo'lsam, u hargiz undaq qila olmagan bo'ladi. Yo'qay, u emas. Men uni allaburun kechirim qilyaptim. Mening demoqchi bo'lganim mening dadam. Dadam? Lekin sizning dadangiz kichik vaqtingizda o'lib ketgan emasmi? Shundaq. Mening dadam. Dadam mening hayotimni ostin-ustin qilyapti. Turmushimni azob-uqubatga to'ldirib, meni tashlab ketdi. Endi siz uni kechiryaptingiz shundaqmi? Qachon kechiryaptingiz? Hozirlik kechirdim. Yo'lning o'qitida qabristonlikni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Dadam ana shu joyga dafn qilingan. Bugun poyezd bu yerda to'xtamagan bo'lsa, mening qalbimni besib yotgan bu adovatmi davomlashyapti. Lekin Xudo mehribon bo'lganligi uchun u mening bundoq adovatlarni saqlab yurishimga yo'l qo'ymadi. Xudo agar biz o'z gunohimizni kechirim bo'lishini tilsak, oldi bilan biz boshqalarni kechirim qilishimiz kerak deydi. Men hikoyamni sizga so'zlab berayotgan vaqtimda dadam meni qanchalik yaxshi ko'rdiganligini esladim. Bizning shundoq baxtli kunlarimiz bo'lgan. Men ularni unutsam bo'lmaydi. Xuddi Xudo poyezdni faqat shaxsan sizga to'xtatib bergandek bir ish qilibdi, shundaq emasmi? Men shundoq o'ylayman. Siz xuddi Xudoni tunaydigandek gap qildi ekansiz. Xuddi Xudo sizning yaqin bir do'stingizdekla. Xudo meni uning ergishga chaqirdi.
Gerçi men onun meni näge ilip bardyganlygyny bilmesemmi, lekin men onu meni to'g'ri yo'lga boshlaydi deb ishonaman. Polis qo'zg'aldi. Biz mangdiq. Ular havo tangshishni o'chirayotmabdi. Shundaq o'chirayotmabdi. Xatolashmasam, hikoyangiz tugadi-ku deyman. Ha, lekin yana bir boshlanadi. Ayting-a, bu hikoya xushallik bilan oxirlasharmi? Balkim shundaqdir. Bu o'zingizga bog'liq.